شكرا يا ربا شكرا يا ربا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بزلردان بعض برادر لر سوريا شابتك آه, نماز بايت دا نما وچون آه, امام لر آه, Uh, sekin namoz o'qishadi nima uchun tez tez o'qishmaydi deyapti endi new yorkku bu yer new york one to thee fast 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 everything is supposed to be everythingotfat tez tez, -tez o'qishmaydi sajdalar o'rtasida turishadi ikkita sajda o'rtasida shuncha turadi degan savollar berishadi de. ho'p bunga javob rasululloh sollallohu alayhi vasallamni namozlariga qarasak agar inshaalloh namozlariga qarasa agar ikkita sajda o'rtasida qanaqa duo qilganlar birinchisi ollohi mag'firli allohi mag'firli yana boshqa rivoyatlarda allohim mag'firli vahamniyettita wa narsani alloh taolodan ikkita sajda o'rtasida duo qilganlar yettita narsani tafakkur qilyapsizlarmi bizlarda sajdada subhan robbiyal alani uch marta shunaqa bir avtomatdek aytilib tezroq o'tirib chiqib ketish kerak degan xayol bor lekin shu ikkita sajdani o'rtasida yettita narsani o'sardilar allohim mag'firli allohim mani kechirgin v manga rahm qilgin vajburni manga madad bo'lgin uh, varzuqni manga rizq bergin rizq beradigan zot sansan vahdiniy mani hidoyat qilgin varfani fani mani oliy darajaga ko'targin va sah ya'ni kechirgin bitta bitta aytsak nima ekan mani kechirgin demak yettita narsani rasululloh sollallohu alayhi vasallam ikkita sajda o'rtasida so'radilar ana shuning uchun sollu degan hadis mani namoz o'qiganimlarini ko'rganlaringizdek namoz o'qinglar degan hadis ana shu demak sekin o'qish sunnatga muvofiq ya'ni xushu bilan tadarru tadarru bilan ya'ni ollohga yaqin bo'lib Ya, itma inon bilan o'qish shu eng kamida robbig'filli robbig'filli ikki marta ollohim meni kechirgin ollohim meni kechirgin degan istig'for bilan uh, turardilar inshaalloh mana shu kichkinagina eslatma bu muqaddima edi